Agar rostni aytsak, 30 yilda yerdi hisobi yo'q O'zbekistonda. Mas'uliyati ham yo'q, javobgarligi ham yo'q. Parlament ham qaramagan, hech kim qaramagan, hech kim nazorat ham qilmagan O'zbekiston sharoitida. Juda katta mana shu korrupsiya holatlari bor yerda. Qonun qabul qildik, lekin prokuratura bu qonunni foydalanmayapti. Foydalana olmayapti. Xatlovda ko'plab muammolar ham aniqlandi. Misol uchun elektron hisobga olinayotgan qishloq xo'jalik yerlarini qog'oz shaklida yuritib kelingan yer fondi hisoboti qog'oz bilan yerda o'lchaganimizda farq qilmoqda. Bu yillar davomida mana shu ketavergan 5 gektardan o'rniga fermerga 7 gektar bergan, 10 gektar bo'lsa 12,5 gektar bergan. Hamma yer paraxo'rlik bo'lgan. Yangi tashkil etilgan kadastr agentligi joriy yildan boshlab O'zbekiston tarixida ilk bor, birinchi marta degani, qishloq xo'jalik yerlarini yalpi xatlovdan o'tkazib, elektron ro'yxatdan o'tkazishni boshladi va 23 million gektar qishloq xo'jalik yerlarini elektron xaritasi yaratildi. Bu birinchi marta. Bundaqa ish qilganimiz yo'q edi, nimaga desa hech kim bunga kirishmagan edi. Bunday qilsak korrupsiya yo'q bo'ladi. Shuning uchun ko'p hokimlar xatlov qilmay turgun 6 oydagi gapirganda menda zafisi bor.